assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari futbol sevar do'stlar har doimgidek qora ayjarho o'zbekiston va osiyodagi tezkor xabarlarni taqdim etishni boshlaydi agar sizga o'zbekiston va osiyo futbol xabarlari qiziq bo'lsa kanalimizga obuna bo'lishni unutmang bugungi asosiy xabarlarimiz transfer haqidagi eng so'nggi ma'lumotlarni taqdim etamiz jizzaxning sug'diyona jamoasi endi Muhammad muhammadali g'iyosovni to'laqonli transfer qilmoqchi avvalroq jizzaxliklar hujumchini ijaraga olmoqchi ekanligi haqida xabarlar tarqalgan edi navbahor jamoasi turkiya yig'iniga saidazamat mirsaidov hamda alisher odilovlarni olimpikdan ham olib ketgan lekin ularning transferi hali rasman e'lon qilinmagan emanuel yagar dinamo mashg'ulotlariga qo'shildi dinamo jamoasi emanael yager, yager bilan shartnoma imzolagan ganalik 25 besh yoshli hujumchi yakunlangan mavsumda qirg'izistonning abdish ota klubi safida mamlakat chempioni bo'ldi va erkin agent sifatida dinamoga qo'shildi yagor dinamoning toshkentdagi mashg'ulotlarda ishtirok etmoqda ma'lumot uchun yagar ofk kubogida ham abdish otada muvaffaqiyatli ishtirok etib 6 o'yinda 5 g'alaba va 1 ta durang qayd etgan igor golban yangi mavsumni nasaf safida o'tkazadi himoyachi ayni damda qarshida tomonlar kelishuvga erishib bo'lgan zoran marushish ham nasaf bazasiga yetib kelgan Ajdarlar tez orada futbolchilar bilan kontrakt imzolaydi deydi Xoja. surxon ikki nafar legioner bilan xayrlashdi bular belaruslik himoyachi Artyom sokol va rossiyalik yarim himoyachi Tamerlan jamoliddinov deyiladi xabarda Artyom sokol o'tgan mavsum safida 22 ta o'yinda maydonga tushib bitta gol urgan tamerlan jamoliddinov esa 22 ta o'yinda qatnashib 3 ta to'p kiritgan va 2 ta golga assistentlik qilgan ogemka futbolchisi mirjahon mir ahmedov sobiq jamoasi bunyodkorga qaytdi sanjar tursunov ham lokomotivga qaytdi Viktor da Silva nasafning yangi a'zosi rasman bu tasdiqdan o'tdi braziliyalik hujumkor yarim himoyachi viktor da Silva bugun jamoamiz bilan 1 yillik shartnoma imzoladi deydi nasaf klubi matbuot xizmati yana sug'diyonada xushxabarlar rasman alik zatayev sug'diyona futbolchisi jamoamiz sug'diyona qishki transferlar oynasida o'z tarkibini kuchaytirishda davom etadi o'tgan mavsum lokomotiv jamoasi sharafini himoya qilgan tajribali himoyachi jamoamiz bilan shartnoma imzoladi ma'lumot o'rnida oleg zatoyev bir yil 5 iyulda samarqand shahrida tavallud topgan endi u sug'diyona sharafini himoya qiladi yana bir sug'diyona jamoasi islom qobilovni ham o'z safiga qo'shib oldi va qaysar o'g'ilning qaytishi sardor Qulmatov ham sug'diyonaga qaytgan bo'lsa rasman aleksey nosko sug'diyona futbolchisi o'tgan mavsum buyodkor jamoasi sharafini himoya qilgan tajribali himoyachi endi sug'diyona sharafini himoya qiladi ma'lumot o'rnida aleksey nosko 1996 yil 15, 15 avgustda tug'ilgan yana bir futbolchi zoran petrovich ham jizzaxliklar safiga qo'shilgan jamoamiz sug'diyona qishki transferlar oynasida o'zini tarkibini kuchaytirishda davom etadi o'tgan mavsum petravul jamoasi sharafini himoya qilgan tajribali hujumchi jamoamiz bilan shartnoma imzoladi ma'lumot o'rnida zoran petrovich 1997 yil 14 iyulda chernogoriyada tavallud topgan demak endi mavzuni biroz osiyo kubigiga qaratamiz osiyo kubogi boshlanishiga deyarli bir haftadan kamroq ya'ni 7 kundan kamroq vaqt qolmoqda qatarda start oladigan bu galgi osiyo kubogi afrika tomonidan 18 sakkizinchi bor tashkil etilmoqda qatar osiyo kubogi final bosqichiga eng ko'p mezbonlik qilgan mamlakat shuningdek musobaqaning amaldagi g'olibi ham hisoblanadi janubiy koreya va eron terma jamoalari turnirda eng ko'p ishtirok etgani bo'lsa-da 15 marta bo'sh sovrinni yaponiya eng ko'p qo'lga kiritgan 4 marta 1992, 2000, 2004, 2011 yillarda osiyo kubogi final bosqichining eng yaxshi to'p urari alidai bo'lib eronlik hujumchi turnirda 14 ta gol kiritishga muvaffaq bo'lgan osiyo kubogi final bosqichida eng ko'p ishtirok etgan futbolchi ignatiy nestro hisoblanadi u o'zbekiston milliy terma jamoasi safida 5 marta ushbu turnirda qatnashgan 2004, 2007, 2011, ikki 2015-2019 yillarda 2019, 2019 yil birlashgan arab amirligi mezbonlik qilgan osiyo kubogida ishtirokchi terma jamoalar soni 16 tadan 24 tagacha ko'paytirildi musobaqa davomida jami 51 ta uchrashuv o'tkazilgan shuningdek 2019 yilda 1956 yildan 2015 ming o'n beshinchi yilga qadar foydalanilgan kubik dizayni ham o'zgartirilgan yaponiya terma jamoasi qatardagi osiyo kubogining yaqqol favoriti hisoblanadi terma jamoaning yakuniy tarkibidan yevropa chempionatlarida to'p suruvchi yigirmata legonernin o'rin olganidan xabaringiz bor qiziq tomoni bosh murabbiy hajimi mariosi ba'zi shaxsiy yoki klubning iltimosiga ko'ra bezovta qilmaslikka qaror qilgan voqealar rivojini kuzatishda davom etamiz haqiqatdan ushbu qatarda start oladigan osiyo kubogida eng ynomzodlardan bular yaponiya eron va avstraliya terma jamoasi deb taxmin qilinmoqda lekin to'rtinchi o'ringa saudiya arabistoni o'zbekiston va qatar taxminlari qo'yilmoqda xo'sh siz nima deb o'ylaysiz qatarda start oladigan osiyo kubogida qaysi jamoa finalda o'ynaydi voqealar rivojini kuzatamiz v albatta fikrlaringizni izohlarga yozib qoldiradi degan umiddamiz mehnatimiz uchun layk tugmachasini bosib qo'ying keyingi xabarlarni bizda birinchilardan bo'lib tinglaysiz o'zingizni ehtiyot qiling salomat bo'ling